Yurtimiz hayotiga oid xabarlarga o'tamiz. Andijon viloyatidagi 3-sonli tergov izolyatorida qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan va sud tomonidan ozodlikdan mahrum qilingan xotin-qizlar saqlanadi. Tegishli soha xodimlari tomonidan ularning sharoiti muntazam o'rganiladi. Mavzuni muxbirimiz navbatdagi lavhada davom ettiradi. Sport sahnalarida yutuqlarni qo'lga kiritib, kelajagiga katta umid bog'lagan qizning hayoti butkul o'zgarib ketdi. U keyinchalik yoshligini beboshlikda o'tkazdi. Xatolar qildi, uni mana shu qarorlari panjara ortiga olib keldi. 3-sonli tergov izolyatorida sayyor qabul o'tkazildi. Tergov izolyatorida qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan va sud tomonidan ozodlikdan mahrum qilingan xotin-qizlar saqlanadi. Ularda turli taqdir, turli xatolar, turli xil xulosalar va bu yerga kelishiga sabab bo'lgan muammolar mavjud. Doim bo'lib 10 kun yashadim xolos. O'sha zaksdan o'tganimda men qidiruvda bo'lganman. Qidiruvdan zaksdan o'tganimizda kompyuterdan chiqib qolganda uyimga operlar kelishgan, ichki xodimlari kelib qaynan uyimdan olib chiqib ketishdi. Oila va xotin-qizlar boshqarmasi boshlig'i ularni tingladi, ularning muammolarini o'rgandi. Shuningdek, mahkumlarni qamoqda saqlash sharoitlari, ya'ni yashash va ovqatlanishi, mehnat qilishi, tibbiy yordam ko'rsatish holati, sifati, mahkumlar uchun ma'naviy ma'rifiy ishlar, ta'lim-tarbiya berish va boshqa shu kabi holatlar ham o'rganildi. Ularning muammolari o'rganilarkan, keyingi hayot yo'lini qanday olib borish, to'g'ri xulosalarni chiqarishga yordam berish, anglatish, qayta jinoyat sodir etmasliklari uchun tushunchalar ham berildi. Endi men yoshlarga tavsiya qiladigan narsam, mening yoshimdagi qizlarga hammasiga faqat oilani deylar, uylar deylar, umuman birini ikki qilmasdan gapiga kiringlar, ular bizga yomonlikdi emas, yaxshilikdi ravo ko'rishar ekan baribir ham. Andijon viloyati hokimini ayollar bo'yicha o'rinbosari, undan tashqari ombudsmanning Andijon mintaqaviy vakili, xotin-qizlar bo'lim boshlig'i kelib, har oyda kelib, har haftada kelib, mana shu yerda ayollardan xabar olib, ularga huquqiy va ma'naviy ma'rifiy ko'mak berib ketishmoqda. Mana shu yerda shaxmat, shashka o'ynaydi, xonasida bemorlar kitobini o'qiydi. Undan tashqari ularga shu yuridik jihatdan advokati bilan ta'minlash, ularni shu xat-xabarlarni o'z vaqtida chiqarib yuborish, ularga oila a'zolari tomonidan olib kelingan oziq-ovqat mahsulotini o'z vaqtida yetkazib berish, ularni sud va tergovlarga o'z vaqtida ta'minlab, shu ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.